Assalomu alaykum, chaqirib kelgan kuzatuvchilar. Mana, xudo xohlasa, доставка larimiz o'zimizda Ishtixon tumani, Mehnat qishlog'i, xudo xohlasa, jo'natamiz. So'ng клей лак lari bilan hamda yana Surxondaryo viloyati Denov tumaniga ham, xudo xohlasa, доставка lar ertalab chiqaramiz. Mana, xudo xohlasa, клей lari, лак larini hammasini tayyorlab qo'ydik, xudo xohlasa. Surxondaryo viloyati Denov tumani chiqib ketadi. Mana, xudo xohlasa, bunimiz ham o'zimizni Ishtixon tumani, Bo'ronxo'ja qishlog'i Eshonbog'imizga, xudo xohlasa, mana tayyorlab qo'yganmiz. Xudo xohlasa, kessak, ularni ham chiqaramiz, nasib qilsa. Oq мрамор, qora tomir solingan. Mana, Surxondaryoniki, mana qora gullarimiz, xudo xohlasa, tayyor bo'lmoqda, kesilyapti. Kesilishlar ham standart pichoqda kesiladi.